Assalomu alaykum, mening ismim Saodat. 22 yoshdaman va 4 yildan beri buxgalteriyani yurgizib kelaman. Outsource korxonamni o'zim развивать qilaman. Kursga kelishimdan oldin menda udalyon ishlardik uydan. Klientlarim juda ham kam to'lab berishardi. Zamira opaga kelib o'zimni qadrimni bilish boshladim. 5 ta kurs o'qiganimda qanaqa rezultatlar bo'ldi. Kelganimda Instagram blogimni endi boshlayotgandim. 500 ta obunachidan 6000 tagacha ko'tarildi. Klientlarim juda ham ko'payib ketdi, что klientlarni tanlab olamiz, высокий price'ga qo'yib, har kuni почти firma ochamiz, YTT yoki OOShga ochamiz. Platniy konsultatsiyalar, menga odamlar platniy konsultatsiyalarga yozishni boshladi. Ilk klientimga bitta imtiyozni qo'llab $10,000 qaytarib berdim. O'sha imtiyozni qo'llab, ekonom qilib, отчетlarni пересдача qilib. Hozircha bir kursimda o'rgangan narsalarni 20% ni praktikada ishlatib ko'rdim. Hozircha yana juda ham ko'p firmalar bor, которые men imtiyozlar olib berib, o'sha kurslardan olgan bilimlarimni endi praktikada ishlatib ko'rishgan. Kurslarni bu yerda iyerarxiyasi bor. Ikkita kurs menga Instagramda yozdi. Men onlayn soliq eksperti o'qidim, Nukusdan tushmadim, yaxshi учебный центр emas ekan deb aytdi, lekin soliq eksperti bu iyerarxiyada eng oxirgi kurs. Agar siz outsourceda ishlamagan, juda ham qiyin masalalarni yechmagan bo'lsangiz, sразу soliq ekspertida yoki sразу главбухda o'qish sizga juda ham qiyin bo'ladi, chunki soliq masalasi o'ta qiyin. Sekin-sekin o'rganib kelsangiz, sizga ancha katta foyda bo'ladi. Ko'proq plyus, ko'proq vaqtingiz ketadi, lekin sizga 2x, 3x, 10x undan ko'p bo'lmasa qaytib keladi hamma tikkan pulingiz va obro'yingiz, o'zingizga uверенностьingiz va bilimingiz oshib ketadi.